jaloliddin o'ylari qirni uyqusidan erta uyg'otgan olov yolli otlar dupuri kezar bu kecha el mardin shubha tulg'otgan to'lg'otgan yoki ko'rinmas sharpalar kezar uni iskanjaga olgan bir savol nega birlashmaydi bu turkiy qavmim yog'iylar yurtida kessalar xushhol qandayin chidar ekan nomard befahm bilakda kuchi bor matonatli xalq nega parokanda bo'ldi yurtidan ollohim yurtimning osmonida baliq ilm qon yutmasin chingiz dastidan xatolarim bo'ldi o'zimga ayon axir xato qilmas qaysi bir banda yelkadosh qavmlarim ketdilar qayon ular o'lja uchun bo'lganmi banda negadir yuragimda g'ashli hukmron jasadim qolarmi yot bu ellarda nahot o'ldirolsa meni bu armon g'am ham tovlanarkan turli xillarda xalqimning boshidan ne kun kechmoqda balki durlar mening yo'limga mening dilimnichi afsus o'ymoqda qachon bosqinchilar mahkum o'limga oh vujudda oqarkan bu issiq qonim hali birlashtirgum xalq degan jonni mendan umidingni uzma ey xalqim yovdan ozod etgum ona vatanni oppoq tongning bedor ko'zlari misol uyg'oq yuragi ham bedor tepardi miyasida charx urgan har bitta savol ona yurt ishqini lov lov yoqardi nasiba ulashgan rizqli tabiat xunfshon insondan sen ham tongansan yo rabbi mardingga qilgin shafoat yaxshiyu yomonni bandam degansan yurak g'ashligiga bor edi sabab tegrasida o'lim sharpa qilardi chodrasin sudratib kelganida shab kurt mart yuragin mo'ljal qilardi uning yuragiga urildi xanjar shirin uyqu bilan chiqdi shirin jon ne bo'ldi anglolmay qoldi u majmar ajal jon alishda qilmadi isyon oy yurtim sog'inching ishqing o'tida marding ko'zlarida umidlar qotdi armonlar hasratlar uning ustida xalqim sening uchun motamlar tutdi armonli ajdoding qon yig'lagan kun hasrat dimog'ida qah qahlar otgan mart o'g'ling yot elda jonin bergan tun ayriliq nolasi ko'klarga ketgan hatto raqibi ham yig'ladi u kun jaloliddin marding siymosin sevib bir yuz ellik yillar qolding sin tutqun mug'ullar dastidan qayg'uga cho'kib tarixing so'ylaydi so'ylaydi bu kun ayovsiz janglardan bosqinchilardan qaro kunlaringdan qalbingda tugun so'ylagin mard bo'lgan o'g'lonlaringdan ona xalq tegrangda istiqlol bukun sening noming uchun o'zga so'zlamas tarix haqiqating anglagin afzun o'zingni anglasang quyoshing botmas